alo ovozinizdan bekzod akaga o'xshab turibsiz begzod bekzod kim u bekzod aka bлян aktivist haqida yuzta fakt qani ketdik aktivist loyihasi muallifining ismi xoji akbar familiyasi nasirov aktivist kanali 2022 ming yigirma ikkinchi yil o'n birinchi mart kuni ro'yxatdan o'tgan aktivist kanalida obunachilar soni hozirda olti mingta aktivist telegram YouTube, instagram va tiktokda faoliyat olib boradi kanaldagi eng birinchi video 2022 ming yigirma ikkinchi yil o'n uchinchi may kuni youtubega joylangan eng ko'p ko'rilgan videosi uch million olti yuz ming marta tomosha qilingan aktivist bir yoshidan internet bog'chada tarbiya olgan aktivist politexnika kollejini bitirgan ma'lumoti esa o'rta maxsus aktivist loyihasi ikki ming yigirma birinchi yil yoz oyi oxirlarida rejalashtirishni boshlagan ikki ming yigirma ikkinchi yil boshida aktivist o'z faoliyatini boshlagan eng ko'p videolari korzinka do'konlarida suratga olingan aktivist davlat tashkilotida bo'lmagan aktiv fuqaro degan ma'noni anglatadi de. aktivist loyihasidan oldin kiyim kechak sohasida uch yil ishlagan aktivist yoshligida oziq ovqatdan ketma ket zaharlangani sabab aktivist loyihasini boshlagan aktivist motivatsiyani asosan o'z jamoadoshlaridan oladi aktivist bu loyihani odamlar oziq ovqat uchun emas ekshen ya'ni urush uchun ko'rishini aytgan aktivist loyihasi asosiy ish emas hobbi sifatida yuritiladi aktivist loyihasi rossiyalik blogerlar tomonidan ilhomlangan aktivist o'zini shoumen sifatida ko'radi aktivist ozod fikr va ozod harakatni xohlaydi aktivist boshqa tashkilotlar bilan birgalikda yoki hamkorlikda reyd qilishni xohlamaydi bir yilda 12 ikkita video uchun aktivistga 350 yuz ellik ming dollar pul taklif qilishgan ikki hafta davomida ushbu taklifni o'ylab ko'rib rad javobini bergan aktivist kelajakda loyihada o'zi ko'rinish bermasligi mumkinligini aytgan aktivistni xalq ichida ko'pchilik zakonchi deb nomlashadi aktivist shuncha qiyinchiliklardan o'tib kelishini bilganida bu loyihani boshlamagan bo'lardim deb aytgan boshlanishiga 4 oy daromadsiz o'tgan aktivist 1997 yil toshkent shahrida tug'ilgan aktivist ortida tankasi yo'q aktivist introvert inson hisoblanadi aktivist onasi bilan birga umra ziyoratiga borib kelgan aktivist loyihada boshlanish vaqtida xoja akbar nosirov o'z oldidan 60 million so'm pul xarajat qilgan aktivist o'z ishini diniy tomonlama domlalardan fatvo hamda rozilik olib boshlagan aktivistning asosiy maqsadi yaxshi inson sifatida o'zidan iz qoldirish aktivist kelajakda loyiha ko'lamini yanada kengaytirish maqsadida aktivist ramazon oyida faoliyatini har doim to'xtatib turadi odamlarni ko'nglini bilib bilmasdan og'ritmaslik uchun aktivist umuman televizor tomosha qilmaydi oxirgi marotaba o'n ikki yoshida disney kanalini ko'rgan yaqinda aktivist o'zi uchun BYD avtomobilini xarid qilgan aktivist otasiz katta bo'lgan yoshligida ko'chaga o'ynash uchun onasi ruxsat bermagan ko'chaga faqat chiqindi tashlash yoki do'konga borish uchun ruxsat berishgan maktab vaqtlarida enaga qo'lida o'sgan 5 sinfdan keyin ko'cha hayotiga qiziqib ketgan 21 yoshga to'lgach 5 kunga uydan chiqib ketgan faoliyati jarayonida pulsiz qolib ketgan vaziyatlari bo'lgan aktivist bir yuz saksontadan ortiq qonunlarni hozirga qadar o'rganib chiqqan aktivist kamera bilan kirish sababi himoya ekanligini ta'kidlagan eng birinchi videosi o'z mahallasidagi kamolon do'konida olingan xoja akbar nasirov hozirda turmush qurmagan ya'ni bo'ydoq hozirgi kunda aktivist ko'proq chekka viloyat va tumanlarda reydlar olib bormoqda hozirda youtube kanalida 38 ta video mavjud aktivist kanalida playlistlar yo'q aktivist orzu va maqsadlarini hech kim bilan bo'lishmaydi inson o'z fikriga ega bo'lishi kerak deb hisoblaydi aktivist ozod qush bo'lib yashashni yoqtiradi aktivist hozirda 26 yoshda davlat idoralarida ishlashga qarshilik bildirgan aktivist yogurt haqidagi videosi sabab 15 sutkaga qamalgan 2023 yil 8 aprel kuni hibsga olingan 20 uchinchi aprel kuni esa ozodlikka chiqarilgan orada aktivist vafot etgani haqida yolg'on xabarlar tarqalgan aktivist bloger kommentariyalarni o'qib chiqish kerak degan fikrda hozirda asosiy hamkori inbazar do'koni hisoblanadi aktivist gavjum joylarda yurishni yoqtirmaydi aktivist fikricha o'zbekistonda konstitutsiyaning atigi 5% ishlaydi aktivist pul kerak ammo pulni maqsad qilib qo'ymaslik kerak deb hisoblaydi aktivist kanalida ko'plab olingan kadr larni joylamaydi bitta video kanalga joylash uchun o'nta do'konga kirishga ham to'g'ri keladi ovqatdan zaharlanish orqali o'n kun shifoxonada davolangan aktivist kimnidir manfaati uchun kimnidir qoralash bu juda yomon degan fikrda 30 yil yashasa ham barcha maqsadlariga yetishni istaydi reklama olishni ham obunachilardan ruxsat so'rab keyin boshlagan aktivist har bir videosi so'ngida tomoshabinlar bilan bir xil xayrlashadi aktivist ushbu faoliyati o'zi uchun qanday qandaydir manfaat ustiga qurilmaganini ta'kidlaydi aktivist telegram kanalida hozirda ellik besh mingga yaqin obunachilar bor aktivist telegram kanali ikki ming yigirma ikkinchi yil ikkinchi mart kuni ochilgan youtube kanaldagi eng birinchi shovideosi ikki ming yigirma ikkinchi yil to'rtinchi iyul sanasida yuklangan aktivist juda ko'p xayriya ishlarida qatnashadi xuddi shunday xayriya videolardan hozirda aktivist kanalida ikkita mavjud xayriya videolarning birida aktivistni davlat xodimi deb o'ylab aktivistni emas prezidentni duo qilishgan ozodlikka chiqqanidan so'ng ko'p vaqt davomida faoliyatini davom ettirmagan aktivist kanalda 3 oy davomida yangi videolar yuklanmagan buning sababi hammaga ma'lum ozodlikka chiqarilganidan so'ng birinchi videosi 2023 yil 10 avgustda YouTube ga joylangan videolarda rasmiy kiyimda emas doimiy uslubda kiyinish sababi oddiy fuqaro kabi ko'rinishdir bir chiroyli kiyimda kostyum shim galstuklarda erkak o'xshab kiyinib chiqmaysanlarmi aktivist odamlar nima deydi deyishini o'ylasangiz hech nimani boshlamaganingiz yaxshi deb hisoblaydi kerifu rahbari aktivistni bir milliard so'm jarimaga to'lashni talab qilib sudga bergan aktivist youtube kanalida youtubedan olgan kumush knopkasi haqida video joylagan va aynan shu video kanaldagi eng kam оm yig'gan video hisoblanadi aktivistga kamerangni sindiraman deb ko'p tahdid qilishadi aktivist instagramida besh yuz o'n sakkiz mingta obunachi mavjud postlar esa 26 ta. aktivist youtube kanaliga har kuni o'rtacha 2-3 ming obunachi qo'shiladi oxirgi oyda oltmish ming obunachi qo'shilgan universitetga bir marta topshirib olmagan. kimsiz deb savol berishganda de, oddiy fuqaro deb javob beradi o'zbekistondagi eng katta muammo xalqning birlashaolmasligi deb hisoblaydi 100-chi qiziqarli faktni eshitish uchun mening ushbu telegram kanalimga obuna bo'ling Kommentariyada esa keyingi video kim haqida bo'lishini yozib qolin qoldiring hammaga rahmat